Xabaringiz bor, respublika bo'yicha 2021-2022 o'quv yili bakalavriat bosqichi uchun alohida iqtidor talab etiladigan yo'nalishlarda kasbiy ijodiy imtihon jarayonlari boshlanmoqda. Shu munosabat bilan Termiz davlat universiteti rektori, prorektorlar, alohida iqtidor talab etiladigan ta'lim yo'nalishlarida o'tkaziladigan kasbiy ijodiy imtihon raislari, a'zolari, ommaviy axborot vositalari xodimlari va blogerlar ishtirokida uchrashuv o'tkazdi. Termiz davlat universiteti rektori kasbiy ijodiy imtihon jarayonlarini karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda ochiq, shaffof, adolatli va tamomila yangicha formatda tashkil etilishini ta'kidlab, tashkilotchilarga tegishli topshiriqlarni berdi. Ta'limga investitsiya mutlaq kirrali boshdi. Qolaversa, vakolatimiz, imkoniyatlarimiz, erkinligimiz deysizlarmi? Vakolatlarimiz boshdi. Prezidentimizning shaxsan o'zlari rahbarligida alohida video selektor yig'ilishi bo'ldi. Oliy ta'lim mana hujjat qarorlarni oldik. Termiz davlat universiteti ham akademik mustaqillik bo'yicha mana bu sentyabrdan boshlab moliyaviy mustaqillikmiz. Unvonga bugun o'quv rejani har gapiradiga mana Nizomiy degan beribdi, buni o'quv rejamiz uydi, uydi qancha muammoni ko'tardi. Buni kim yozgan, soatini qanaqa taqsimot qilgan, qanaqa fanlar? 6 ta, 7 ta fanlar nomi har xil, ichi bir xil. Mazmuni bir xil. Takrorlanadigan mavzular bir xil. Sanitariya, epidemiologik tartib qoidalariga rioya qilishini ta'minlash kerak. Voh hokazo, voh hokazo. Endi sizlarda nimalaring ota-onalar muloqotlarida to'g'ri tushunishlaringiz. Men bugun Shoiroxon Omonturdiyevdan iltimos qildim. Mana komandalarimiz bilan mana blogerlarimiz ishtirok etishyapti. Bularni ishtirokini ham ta'minlaymiz. Ota-onalarni men mana saytlaganda taklif qildim. Viloyatimiz viloyat deputatlari, xalq deputatlar kengashi deputati. Bu kishidan iltimos qildim. Deputatlarimizdan. Endi 10 kun 15 kun bitta odam bo'lmaydi. Shuning uchun men saytlaganda iltimos qildim. Har kuni kimdir bo'ladi. Haydi, kimdir bo'ladi. İkide hiç olmazsa, gelişip, görüp, ata-onelerine çöndürüş verip, bana bundan buluyor. Kim ne bakıyor? Törtte ata-onelerini alıp, törtte etelik, ama ve ahbarat vasile bakillerini alıp, yürüyorlar. Aksakallardan, mahalleden bir temsilini alıp, bir aylarını korup çıkıyorlar, kendi kedi yaptı. Fakat, içkeri değil, icadi, cerrahenge halde vermeyen halde. Auditoriyenin içiyle haneye giriş yok. Bugün Termiz Davlat Universitetida 2021-2022 o'quv yilida ijodiy imtihonlar masalasida rektor tomonidan yig'ilish o'tkazildi va bu yig'ilishda asosiy masalada ijodiy imtihonlarni shaffof tarzda bo'lib o'tishi hamda imtihonga oid bo'lgan ma'lumotlar taqdim qilindi. Bu yig'ilishda ko'plab o'qituvchilar, shu yerda ijodiy imtihonda qatnashayotgan o'qituvchilar, bundan tashqari jurnalist, blogerlar ham ishtirok etishdi. Asosiy masala bu yilgi ijodiy imtihonlarni shaffof bo'lishi, adolatli bo'lishi, buning uchun qanday shaffof o'tkazilishi uchun qanaqa bir tizimdan foydalanayotganligi haqida ma'lumot berdilar. Eng qiziq narsa bu yil ijodiy imtihonlarni o'sha farzandi ijodiy imtihon topshirayotgan ota-onalar ham kelib shu yerda onlayn tarzda kuzatish imkoniyati yaratib berilishi. Bundan tashqari imtihon oluvchi, ijodiy imtihonlar oluvchilar boshqa viloyatlar o'qituvchilari tomonidan olinishi ham ijodiy imtihonlar shaffof bo'lishiga ta'minlashga xizmat qiladi. O'zi mana bir necha yillardan buyon oliy ta'lim tizimida ancha o'zgarishlar, islohotlar amalga oshirildi. Imtihonlar masalasida ham, imtihonlarda shaffof o'tkazilish masalasida ham, testlarda ham qanaqadir soddalik qilinib, osonroq tizim yo'lga qo'yilib, shu ko'proq abituriyentlarni o'qishga kirish ta'minlashga xizmat qilyapti. Mana yildan yilga o'quvda oliy ta'lim muassasalarida kirish kvotalari ham juda ham oshirilib, yildan yilga oshirilib borilmoqda. Bu ham o'z navbatida mamlakatimizda ko'plab abituriyentlarni talaba bo'lish baxtiga muyassar qilmoqda va ko'plab fuqarolarimiz talaba bo'lmoqda, imtiyozlar yaratilyapti xotin-qizlar uchun va bir qancha davlat organlarida ishlayotgan xodimlarga ham bir qancha tizimlar yaratilib, imtiyozlar yaratilib, oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilinmoqda. Mana shu nuqtai nazarda bu yil ham o'ylaymanki Termiz davlat universitetida imtihonlar, ijodiy imtihonlar va test tizimlari adolatli, shaffof o'tkazilib, bilimli yoshlarimiz talabalikka qabul qilinadi.
Termiz Davlat Universiteti 2021-2022 o'quv yilida kasbiy ijodiy imtihonlarda 10 ta ta'lim yo'nalishida jami 1504 nafar abituriyent ishtirok etadi. Imtihon jarayonlari to'liq videokuzatuv ostida o'tkaziladi. To'g'ridan-to'g'ri imtihon.edu.uz manzilida onlayn namoyish etib boriladi. Eslatib o'tamiz, universitetda kasbiy ijodiy imtihonlar 2021 yil 29 iyul sanasida boshlanib, 2 avgustga qadar davom etadi.